Diqqat, mamlakatimizda qish boshlandi. O'zbekistonda qishning ilk kunlarida kuzatiladigan ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, bugun 1-dekabr kuni respublika bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Shamol 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat esa 10-15 daraja iliq bo'ladi. Poytaxtimiz Toshkentda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. Ertalab tuman tushishi mumkin. Poytaxtda harorat 13-15 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog'oldi va tog'li hududlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Tog'li hududlarda harorat 3-8 daraja iliq bo'ladi.